Qizlarjonlar, man sizlarga yangi do'kondagi tovarlarni reklama qilib beryapman, обзор qilib beryapman. Profillariga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki zo'r-zo'r скидка lar ketyapti. Har doim endi bu do'konda ham mani ko'rasizlar. Hozir misol uchun shunaqa kurtkachamiz, qaranglar, qanaqa chiroyli turibdi, нежный ekan. Yoqdi menga, нежный narsalar ko'proq yoqadi o'zi. Issiqqina, нежный gina ranglari bor. Narxlari 249 ming so'mdan, Xitoy фабричный. Mana bular бирка lardan ham bilsanglar bo'ladi. Ham kapyushonli, ham yoqali mana. Капюшонка sini kiyolmayapman. Hatto kiyib olsanglar bo'ladi. Mana qaranglar, kattagina. Hamma hozir shapka bilan ozgina qiynaldim. 249 ming so'mdan olsanglar bo'ladi. Размер lari M dan 2XL gacha. Ham cho'ntakchalari ham bor. Qaranglar. Вообще astalagan ranglariga keladigan bo'lsak, o'zim kiyib olgan ivory, бежевый va qora ranglardan bor. Profillariga o'tib bemalol заказ bersanglar ham bo'ladi. И xohlasanglar, do'konlariga tashrif buyurgan holatda ko'plab tovarlar bor, ko'rib olib ketsanglar ham bo'ladi.